Oldin onalarimiz aytardi, mana o'g'li borlar. Voy, o'g'limga qiz qidirib kavushim yirtildi. Ey! Hecham qiz qidirganingiz uchun kavushingiz yirtilmagan, qiz tanlaganingiz uchun yirtilgan. Bo'yi uzun bo'lsin, chiroyli bo'lsin, qosh ko'zi qora bo'lsin, hamshira bo'lsin, o'qigan bo'lsin, pazanda bo'lsin. Ho, bitta qiz bolaga shuncha xislat kam emasmidi? Ana endi borini olasiz. Bersa olasiz. Qizi borlar. Shu yerdamisizlar? Bizni zamonimiz keldi. Endi unaqa oldingidaqa qudaligi, nima deydi, hali sovchilarni dasturxon solib, bezatib kutib olish shart emas. Ikkita stakan bilan bitta bezgach suv qo'yib qo'yinglar, bo'ladi. O'zi tugun qilib kelsin kerak bo'lsa. Qizi borda nozi bor degan maqol ana endi ishlaydi. Voy, oldin dasturxon solib, usta bodom qo'yib, o'zi yemaganini. Qizini maqtab o'tirardi bechoralar. Qizim ostona hatlab ko'chaga chiqmagan. 10 ta gapirsangiz, bitta gapirib tirjayib turadi. Instagram, Telegramga kirmaydi. Ostona hatlab ko'chaga chiqmaydi, ye. Endi shart emas. Onajonlar. Mana qizim. Ko'chadan kirmaydi. Qo'lidan telefon tushmaydi. Bitta gapirsang, betingni yuvib oladi, mana ahvol. 11 gacha uxlaydi. Sen yigit onasi ham boshqa iloji yo'q-da. Rosa mana shunaqasini qidiruvdim. Rosa men bop ekanman shu qiz. Menga bering shuni, o'g'lim ham aytdi-da, shunaqasidan topib keling dedi. Meni o'g'limchi rosa pazanda. Mana erkak kishini ishi, mana ayol kishini ishi deb o'tirmaydi. Voy, choka rosa tekis. Mana shu kiyimga yamoq solsa, yamalgani bilinmaydi. Ha, meni ham qizim kir yuvsa, yuvilgani bilinmaydi.